Ko'pchilik so'rayotgan reys diskadan kelib qoldi bugun. Yechib olganmiz. Mana holat, ballonni holatlari ham doda. Diska ham mana umumiy holati zo'r holatda. 205 40 ballonda, mana 45 balobatlar tegadigan emas. 40 umuman tegmaydi, muammo qilmaydi. G7 reys diskamiz 400 dollar diska ballon. Hop, bu yoqda mana buni ham ko'pchilik so'rardi. Spark Nexia'larga ko'rdim. O'lib qoladi. 400 teshik 205 40 17. Mana buni ballonni holati. Auston 4 kilo ham ideal. Hech qanaqa aybi yo'q. Buni ham 400 dollarga beraveramiz. 400, 400. И bu yoqda 15 разболтовка si universal G'si 825. Ballonni qaranglar, tursin, yoyilib ketgan. Широкий narsa taqaman degan okalarga. To'rtta diskasi yangi. To'rtta ballonni holati mana bir xil. 165 ga 65 ballon taqqanmiz bunga. Sparklarga, Nexia'larga tegib qolmasligi uchun ballon bilan tegmaydi. Xo'p, buni ham 400 qilib beramiz.